Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ramazon oyining 3-haftasida mamlakatimiz va dunyo islom olamida ro'y bergan muhim voqealarning qisqacha sharhi bilan tanishing. Muftiy hazratlarining yurtimiz jamiyalari va telekanallaridagi ma'rifiy suhbatlari davom etmoqda. Bu yil Qadr kechasi qaysi kunga to'g'ri keladi? Bunga fatvo markazidan javob olamiz. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari Xomidjon domla Ishmatbekov Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatiga tashrif buyurdi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Ibrohimjon domla Inomov xorij safarida. Diniy ta'lim muassasalari rahbarlari uchun onlayn seminar tashkil etildi. Ramazon oyining birinchi yarmida nechta masjidda xatm Qur'onlar yakunlandi? O'zbekistonlik imomlarning AQSh safari boshlandi. Endi batafsil. Hafta davomida O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Nuriddin domla hazratlari poytaxtimizdagi Abdulloh ibn Mas'ud jami masjidiga xatm Qur'on va taroveh namoziga tashrif buyurib, jamoatga manfaatli ma'vizalar qilib, elu yurt haqqiga xayrli duolar qildilar. Yangi O'zbekiston gazetasining navbatdagi sonida muftiy Nuriddin domla hazratlarining ma'rifatni ulug'lab bunyod topgan majmua nomli maqolasi chop etildi. Unda joriy yil 8-aprel kuni muborak Ramazon kunlarida davlatimiz rahbarining Islom sivilizatsiyasi markaziga qilgan tashrifiga munosabat bildirilgan. Shuningdek, unda markazning ahamiyati haqida so'z yuritilgan. Bu yil Qadr kechasi qaysi kunga to'g'ri keladi? Ushbu savolga javob olish uchun fatvo markazi mutaxassisiga murojaat qildik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Qadr kechasini 3-chi 10 kunlikning toq kechalaridan izlangiz deganlar. Hammamizga Qur'oni Karim oyatlaridan ma'lumki, Qadr kechasi 1000 oydan ko'ra yaxshiroqdir. U qanday 1000 oy? Masalan, bir so'z aytuvchini so'zi o'zining maqomiga qarab turib vazinga ega bo'ladi. Alloh taolo yaxshi dedimi? 1000 oydan yaxshi dedimi? U eng yaxshilar yashagan 1000 oydan yaxshi bo'ladi. Ibodat bilan o'tkazilgan, Allohning roziligi bilan o'tkazilgan 1000 oydan yaxshi degani bo'ladi. Shuning uchun ana shu kecha oldimizda turibdi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bizga tavsiya bo'ldiki, shuni toq kunlarida izlanglar. Bu yilgi Ramazonda bu narsa juda oson hisob-kitob qilishlik. Sababi birinchi kechasi 1-aprelga to'g'ri kelgan. Demak, 21-chi toq kecha 21-aprelga, 23-chisi 23-aprelga, 25-aprelga, 27-chi kuni 27-apreldan 28-aprelga o'tar kechasiga to'g'ri keladi. Shu yil 20-22-aprel kunlari O'zbekiston musulmonlari idorasi raisining birinchi o'rinbosari Xomidjon domla Ishmatbekov Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida bo'lib, hududdagi masjid va madrasalarda namozxon va talaba yoshlarga ma'rifiy mavzularda ma'viza qilib berdi. Tashrif davomida Xomidjon domla Nukus shahridagi Yerejebbi jami masjidida taroveh namozi oldi, Ramazon ro'zasining foydalari mavzusida mazmunli ma'viza qildi. Shuningdek, Xorazm viloyatidagi Imom Faxriddin Arroziy o'rta maxsus islom bilim yurtida bo'lib, hududda talaba yoshlarga yangi barpo etilayotgan yotoqxona poydevoriga ilk g'ishtni qo'yib, uning qurilishiga oq fotiha berdi. 22 aprel kuni O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Nuriddin domla hazratlari Toshkent shahridagi Hazrati Imom jamiyasiga tashrif buyurib, juma namozini mu'min musulmonlar bilan birga ado etib, ma'viza qilib berdilar. Ayni kunlarda O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Ibrohimjon domla Inomov O'zbekiston delegatsiyasi tarkibida Rossiya Federatsiyasida bo'lib turibdi. Xorij safari davomida Ibrohimjon domla Inomov Rossiyaning Tula shahridagi Nur masjidiga yig'ilgan mu'min musulmonlar bilan birga peshin namozini ado etib, ma'rifiy suhbat qilib berdi. Unda yig'ilganlarga diniy soha rahbarlari, xususan O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Nuriddin domla hazratlarining salom va duolari, Ramazon tabriklari yetkazildi. Bu yilgi Ramazon oyi yurtimizda o'zgacha fayz va shukuhlik kechib, kechalari yurtimiz nurga to'lmoqda desak, yanglishmaymiz. Chunki har kecha mamlakatimizdagi 1.5 mingdan ziyod masjidda 2400dan ortiq qori taroveh namozlarida Qur'oni Karimni xatm qilmoqda. Vallazina amanu va amilussolihati lanudkhilannahum fis-solihin. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ularga somi bo'luvchi Qur'onga muhabbatli bo'lgan tinglovchilar ham har yilgidan ko'payib masjidlarimiz to'lib bormoqda. Bu esa muborak oyning yanada fayzli o'tishiga xizmat qilayotir.
Quvonarlisi shundaki, Ramazon oyining birinchi yarmida yurtimizdagi 473 ta masjidda xatmi Qur'onlari yakunlangan bo'lsa, 311 tasida yangi Qur'on xatmlari boshlandi. Ayni paytda 1027 tadan ortiq jamiyada xatmi Qur'onlar davom etmoqda. 20-aprel kuni O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari O'tkir Hasanboyev hamda ta'lim va ilmiy tadqiqotlar bo'limi mudir o'rinbosari Akbar Do'smatov ishtirokida oliy va o'rta maxsus diniy ta'lim muassasalari rahbarlari uchun onlayn seminar bo'lib o'tdi. Unda ta'lim muassasalari rahbarlarining 2021-2022 o'quv yilining birinchi semestri yakuni, bitiruvchi talabalarning yakuniy attestatsiya va bitiruv malakaviy ishlari himoyasiga tayyorgarlik to'g'risidagi ma'lumot tinglanib, tegishli ko'rsatmalar berildi. Ma'lumot uchun, ayni paytda O'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufida 3 oliy va 10 o'rta maxsus islom ta'lim muassasasi bor. Shundan 2 ayol-qizlar madrasasi hisoblanadi. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi Al-Buxoriy Islom markazi vakillari taklifiga binoan, shu yil 20-apreldan 2-mayga qadar o'zbekistonlik bir guruh ulamo va imom xatiblar Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'natildi. Ushbu safar haqida O'zbekiston musulmonlari idorasi a'zolarini mamlakatimizning Toshkent, Namangan, Farg'ona va Samarqand shaharlaridan kelgan muhtaram imomlarni tashrif bilan qutlayman. Bu fidoyi, qadrli, jonkuyar va mehribon ustozlarning barchasi AQShning Kolumbiya okrugi, Filadelfiya, Nyu-York, Cincinnati, Chicago, Orlando va Miami shaharlariga tashrif buyurib, Ramazon oyida vatandoshlar bilan uchrashuvlar o'tkazadilar. Islom dinining asl mohiyatini musulmonlarga chiroyli va ta'sirli ma'ruzalar bilan tushuntiradilar, deb yozadi O'zbekistonning AQSh va Kanadadagi elchisi Javlon Vahobov o'zining Facebook sahifasida. Shuningdek, musofir hamyurtlarimiz tashabbusi bilan qurilgan masjidlar ochilish marosimida ishtirok etishlari ham reja qilingan. Muslimus portali va uning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarini kuzatishda davom eting. O'zbekiston musulmonlari idorasi matbuot xizmati. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.